Assalomu alaykum, obunachilarim. Hormanglar, yaxshimisizlar? Yana bitta obyektimizni bitirdik. Mana qora ramkali зеркало oyna qo'yib berganmiz. Прихожка ga kiraverishga и televizorni tagiga qora лакобел oyna qo'yib berdik подставка ga. Mana, ahamiyat bersanglar, qop-qora bo'lib televizorni tagida mana ochib turibdi ko'rkam bo'lib. И vannaga перегородка qilib berdik, mana, kichkinagina qilib, suv sachramasligi uchun qora profilda. И mana yana bitta vannada. Xo'p, yana qayerda joyimiz bor edi? И mana bu yoqqa детский dan chiqaverishga qora ikki cheti. Yoqqan bo'lsa, laykka ayamanglar. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. И спальный. Yana bitta oyna. Shkaf yonida. Bitta baho berasizlar o'zinglar. Layk bosish, obuna bo'lish esdan chiqmasin.